Kuni kecha Xorazm viloyatida qisqa va mazmunli umr kechirgan, favqulodda iste'dod sohibi bo'lgan marhum shoir, munaqqid, adabiyotshunos olim Bahodir Sodiqning Ko'zlardagi dunyo nomli kitobi taqdimoti o'tkazildi. Urganch Davlat Universitetida o'tkazilgan Ko'zlardagi dunyo kitobining taqdimoti adabiy anjuman kabi o'tkazildi. Unda respublikamizning taniqli ijodkorlari, yozuvchilar va jurnalistlari, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zolari Xususan O'zbekiston xalq shoiri Ofarin mukofoti sovrindori Usmon Azim, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiyi Mirzo Kenjabek kabi, shuningdek O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi Xorazm viloyati bo'limi rahbari shoira Gavhar Ibodullayeva, viloyatdagi taniqli yozuvchi va shoirlar, O'zbek filologiyasi fakulteti professor o'qituvchilari va talabalari ishtirok etdi. Dastlab adabiy anjumanga tashrif buyurganlarga Bahodir Sodiqning o'zbek adabiyoti rivojidagi o'rni, ijodiy faoliyati, Ko'zlardagi dunyo deb nomlangan kitobining mazmun mohiyati haqida ma'lumot berib o'tildi. Xorazm azaldan buyuk shoirlar, buyuk allomalar, buyuk so'z salaflarining tug'ilib o'sgan zaminidir va bugun ham mana shu zaminda o'sib unib kelayotgan farzandlarimiz uchun o'sha buyuklarning so'zi dasturul amal vazifasini o'taydi. Shu ma'noda bugun Urganch Davlat Universitetida kechadan buyon Xorazm zaminida o'tkazilayotgan katta iste'dod sohibi, favqulodda iste'dod sohibi, Xorazm farzandi Bahodir Sodiqning Ko'zlardagi dunyo kitobi taqdimoti yoshlarimiz uchun, ijodkorlarimiz uchun o'ziga xos bir ibrat maktabi, ibrat Doril Fununi vazifasini o'tamoqda. Boisi poytaxti azimdan bir qator ulug' shoirlarimiz Bahodir Sodiq bilan bir mahalda jurnalistika fakultetida o'qigan do'st yorlari Xorazmga qadam ranjida qilishdi va ana shu chop etilgan kitobni taqdimotini biz o'tkazar ekanmiz. Xorazmliklarning qonida, jonida yashayotgan buyuk iste'doddan chaqmoqdek bir yonib o'chgan iste'doddan darak beruvchi mana shu kitob sohibi, kitob muallifi Bahodir Sodiqning adabiyotda o'z so'zini aytib keta olgan va barcha zamonlar uchun daxldor bo'lgan buyuk bir so'zni aytib keta olgan iste'dod sohibi ekanini kashf etayotirmiz. Bahodir Sodiq 21 yoshida dunyoni tark etganlar va uni o'limi ham o'ziga yarasha bir ibrat. Shavot kanalida yosh bir go'dakni suvga cho'kishdan asrab qolish uchun uni qirg'oqqa qo'yib, o'zi suvga cho'kib ketgan va 21 yaşar yigitni adabiyotdagi ko'zga ko'ringan adabiyot salaflari, adabiyot simolari bilan baravar bahslasha olgani, suhbatlasha olgani uni naqadar katta iste'dod sohibi bo'lganidan dalolat beradi. Uning adabiy maqolalari Rauf Parfi ijodiga, Omon Matjon ijodiga, Usmon Azim ijodiga bag'ishlab yozgan maqolalari va Maxtum Kuli, Mulla Nafas singari Ahmad Yassavi singari, Mashrab singari buyuk ajdodlarimizning ijodlariga nigoh tashlab, ular haqida bir fikr ayta olgani uni qalbida, ruhiyatida juda katta iste'dod yashaganidan dalolat beradi va bizga xorazmliklarga ibrat bo'ladigan jihat shundaki, o'sha davrda yoshgina yigitcha bilan ham suhbat bo'lgan, u bilan do'st bo'lgan insonlarni bugungi kunda adabiyotimizda katta simo darajasida siga ko'tarilgan insonlarni shu Bahodir Sodiqni eslab, xotirlab Xorazmga tashrif buyurgani, do'stga bo'lgan sadoqat, do'stga bo'lgan vafo, mehr, oqibat degan tushunchalar mana 2 kun davomida davom etayotgan adabiyot kunlarida qalbimizga juda qattiq ta'sir qilayotir. Bahodir Sodiq nafaqat shoir, nafaqat munaqqid, balki juda katta bir dini bilimga ega bo'lgan inson sifatida ham talqin etilmoqda. Chunki uning ajdodlari shu eshon zodalar dini bilimga, tafakkurga ega bo'lgan insonlardir. U maktab yoshida o'qigan vaqtda ham sovet mafkurasi boshimizda o'zini qilichini qayrab turgan zamonlarda ham arab tilini, arab yozuvini o'rganib, arab tilini, Qur'oni Karimni o'rganib, o'zida tasavvuf ilmidan
juda katta bilim xazinasini to'plaganini hayrat bilan aytishyaptiki, bu beixtiyor o'sha oqqan daryolarning oqib turgani, bu daryo mangu bar avj ekanini shu Bahodir Sodiq timsolida bizga aytishyaptiki, faqat hayratlanish mumkin, faqat quvonish mumkin, faqat bu zaminni na qadar buyuk zamin ekanini, Xorazmni na qadar ulug' diyor ekanini tan olmasdan iloji yo'q. Mana shu tuyg'ular qalbimizni titratayotir, hayajonga solayotir va eng quvonarlisi bu kitob birinchi kitob ve onu davamı ham bo'ladi. Bugün Urganch Davlat Universitetiga Bahodir Sodiqni öz kolu bilen yazgan kol yazmaları, makalaları ve o haqdagi yazılgan istelikler, onu şiirleri takdim etildi. Bois ki, mana şu dergahta talim olayotgan okuvchilar, talabalar ham, ustozlar ham, edebiyotshunoslar ham bu hazineden faydalansınlar, onu tatkik kılsınlar, örgensinler ve fanimizde Edebiyat şunasligimizde Bahodir Sodiq şunaslik degen bir yangi sahifa açılışıga türtki bolsun degen niyette. Biz bundan fakat xursandmiz. Qısqa, biroq mazmunli hayot keçirgen, agarda bugün hayot bo'lganda 67 yoshna qarshi oladigan shoir, Bahodir Sodiqning do'stlari va kursdoshlari, tengdoshlari anjumanning asosiy qismida uning hayoti va ijodiga fidokorona o'limi haqida alohida aytib o'tdilar. O'zbekiston xalq shoiri Farin mukofoti sovrindori Usmon Azim, O'zbekistonda xizmat qilgan yoshlar murabbiyi Mirzo Kenjabek va boshqa ijodkorlar xotirlab uning ijodi haqida so'z yurtdilar. O'zbek adabiyoti olamida alohida o'rin tutadigan qisqa muddatli ammo noyob adabiy asar Ko'zlardagi dunyo kitobining mazmun mohiyatiga oid ma'ruzalar tinglandi. Agar hayot bo'lganlarida 59-yilda tug'ilganlar hayot bo'lganlarida 67 yoshlarga yetgan bo'lar edilar. Agar hayot bo'lganlarida bugun shu adabiyotda mana shu kitobni ichida ham aytilgan bu fikr bugün edebiyatta közge köringen büyük edebiyatçımaslarımız var. İbrahim Hakkul, Ulug'bek Hamdam, Azat Şarafuddinov, Aziz Kayumuflar bilen birge hem sohbet bulgen ular. Menaşılar Katar'da turadigen katta bir edebiyatçımas, alim Mat Yakup Koşcanov singari katta edebiyatçımaslar Katar'da turadigen bir alim daha bulup yetişgen bular edilir. Lekin köngülge bir teselli, teskin insanlı ömrü onu kança yaş yaşagani bilen, kança ömür körgeni bilen bahalanmaz iken de bana 21 yaşı da vefat etken, lekin o mege üniversiteye kirgeni de 18-19 yaşları da bulgen. Şu 18-19-20 yaşlar yigitini yazgenleri bugün edebiyatta özünü muhabbet bulgen, coşkunlik bulgen, teren nigah bulgen, çukur felsefe bulgen, çukur dünya karış bulgen, katta katta bilim bulgen. Ana şunu evazige bu yazılgen özü kiçkine gene miras bulsa ham onu mazmunu, felsefesi, onun ruhiyeti, onun kadir kımmatı zamanlarga, evlatlarga tatidigen bir hazine. Yine kayta kayta tan alışımız, ikrar buluşumuz, doğru keladi, örnek alışımız doğru keladi. Bu zeminde bat bat büyük istidatlar tuğulup duradı. Aytişedi ki istidatlar her 100 yılda bir tuğuladı deyip. Mana Xorazm cereyanını küzetsek, Munisler, Agahilerden keyin, Amon Matcan, Matnazar Abdulhakim gibi söz efsüngerleri yetişip çıkan diyarda Bahodir Sodiq degen söz selefini buluşu bu kütülmegen natabi hal deyip oylamayman ben. Çünkü Xorazmliklarning qonida, jonida büyük ilim, ma'rifat, adabiyot, şiiriyat yaşaydı. Bahodir Sodiq hodisasi ana şu azaldan yaşap kelayotgan, Xorazmliklarning qonida, jonida yaşap kelayotgan büyük istidodni yorqin bir namunasi edi va shunday bo'lib qoladi. Marhum shoir Bahodir Sodiqning hayoti va ijodi hamda uning do'stlarining sodiqligi yoshlar uchun haqiqiy ibrat bo'la oldi. Ijodkorlar uchun esa haqiqiy adabiy anjuman bo'ldi.